Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Mana navbatdagi ishimizni ham qo'yib topshirib oldik. Xo'p, bu ishimizni razmeriga kelsak, uzun tomoni 4.30, mana bu kalta tomonimiz 2.90 ga bo'lgan. Balandligimiz 2.60 ga chiqqan. Xo'p, bu ishimizni material akril materialdan ishlangan. Xo'p, mana bu chekkadan kelsak, bu chekkaga mana alyuminiy romka qilganmiz. Mana bu chekkasi ham oynalari, polkalar kalyonli bo'lgan. Bagemalar uchun, suvenirlar uchun juda ma'qul ish. Hop, undan keyin mikrovalnovka duxovkaga joy bo'lgan. Mana bu tepasi ham mana keng, chuqur ishlangan, mana juda ko'p narsalar ketadi bu tepalariga ham. Mana taylari ham chuqur keng bo'lgan, 60 sm. Hop, bu ishimizda undan keyin mana рабочий zona, рабочий stol ustiga mana rozvetkalarini qo'yganmiz. Hop, bu işimiz bezruchka high-tech variantda ishlangan. Hop, orqalari granit kafel bo'lgan, stolishnisalarimiz qalin 4 sm stolishnica. Bu ishimiz eng qiziq joyi mana bu tortmalarimiz. Tortmalarimiz 1 metr, 1.10 ga tayyorlangan. Taylarigacha laminat bo'lgan. Yuk ko'taradi. Juda ko'p narsa ketadi buning ichiga. Xo'p, undan keyin gazimizni joylashtirganmiz. Vitichkamiz o'rnatilgan. Xo'p, buni tagiga ham mana tortmamiz, nihoyatda katta tortma. Mana qo'shiq yuklar uchun joylantirib ketganmiz. Mana bu ham taylari keng, chuqur ishlangan. Hop, undan keyin posudomoykamiz joylashtirganmiz. Hop, undan keyin rakvinamiz. Rakvinamiz 5 funksiyalik. Hop. Ana bu tepasiga mana sushilkalari. Taylariga mana mutasaddilargacha qo'yilgan. Hop, undan keyin xolodilnikka joy qilib ketganmiz. Xolodilnik ham shkaf ichiga joylashgan, mana ichlari keng, chuqur ishlangan. Polni high-tech bezruchka variantda ishlangan bu ishimiz. Xo'p, bu ishimizda biz remontdan oldin kelganmiz. Remontdan oldin kelib, ustalar ham kelgan, birga o'tirib 3D variantlarini chizganmiz. Elektrika montaji, suv, gaz, hamma narsani kelishilgan holatda joy-joyi qo'yib ketganmiz. Mana bu diod svetlarimiz ham mana knopka bilan mana o'chib yonadi. Qancha mebel akkuratni tushishni xohlasanglar, ilojini boricha remontdan oldin murojaat qilsanglar, borib 3D variantlarini chizamiz birgalikda. Chizib, qayerda suv, qayerda gaz, qayerda vitichka, hamma narsani bamaslahat o'tirib, hamma yo'lda joy-joyiga qo'yamiz. Xo'p, bu ishimizda akril material korpusi 100% MDF da bo'lgan, balandligi, общий balandligi 2.60 ga chiqqan dabatalka bo'lib. Bizanter solli bo'lgan bu. Bo'yini o'zi dabatalkali bo'lgan. Mana shuni ham ustalar bilan maslahat qilganmiz, mana bir xilda to'shni qilib joy-joyiga qo'yganmiz. Xudo xolasa kimga shunday mebellar kerak bo'lsa, aloqaga chiqishingiz mumkin. Bizda bonuslarimiz bor. Bonuslarimiz el qo'yayotgan bonuslar emas. Uni murojaat qilasizlar. Bonuslarini bitta aytib beramiz ularni. Xo'p, sizlardan kommentariy, like, podpiska qilmasizlar degan umiddaman. Rahmat. Unutmam asla. Çok içtim, önümü göremiyorum. Senden geçemiyorum ben hala. Kusura bakma. Özledim ama söyleyemiyorum.